assalomu alaykum aziz o'quvchilar biz siz bilan 11 sinf geometriya darsida de o'rganishimiz kerak bo'lgan mavzularni tugatdik shu bois bugungi darsimizdan boshlab takrorlash darslarini davom ettiramiz keling bugungi darsda biz siz bilan prizma parallelepiped va kub shakllari borasida asosiy tushunchalarni yodga olaylik va ularga doir misollar masalalar yechimini ko'zdan kechiramiz qani yodingizga tushiringchi yod, prizmaga qanday ta'rif berar edik prizma deb ikki yog'i ya'ni asosi teng n burchakdan qolgan n ta yoqlari parallelogramlardan iborat bo'lgan ko'p yoqqa aytiladi bu rasmda siz prizmaning shaklini ko'rib turibsiz bunda yuqori va pastki qismlari asos b va d bir uchlarini tutashtirsak diagonal hamda atroflarida yon yog'i shuningdek ye va ye bir uchlarini tutashtirsak yon qirrasini ko'rishingiz mumkin prizmalar yon yoqlarining asosiga nisbatan perpendikulyar yoki perpendikulyar emasligiga qarab to'g'ri yoki og'ma prizmalarga ajratiladi masalan siz a rasmida olti burchakli to'g'ri prizmani tasvirlanganini ko'rishingiz mumkin bunda berilgan prizmaning har bir, prizmanin bir yog'i to'g'ri to'rtburchakdan iboratdir ikkinchi b rasmida esa uchburchakli og'ma prizmani tasvirlanganini ko'rishingiz mumkin bo'ladi prizmaning diagonal kesimi deb prizmaning asoslariga mos diagonallari orqali o'tkazilgan kesimga aytiladi ya'ni biz uni ushbu rasmda sariq rangda ifodalangan to'rtburchaklar orqali ko'rishimiz mumkin prizmaning perpendikulyar kesimi deb uning barcha yon qirralariga perpendikulyar bo'lgan kesimga aytiladi ya'ni bu rasmda ushbu holatda siz perpendikulyar kesimni tasavvur qilishingiz mumkin prizma yon sirtining yuzi nimaga teng edi prizma yon sirtining yuzi yon yoqlari yuzi yig'indisiga teng u holda to'la sirtini qanday topardik ha topuşun, yani to'la sirtini topish uchun yon sirti va ikkita asosining yuzini bir biriga qo'shamiz ya'ni bizda masalalar yechayotganimizda ushbu formula s to'la teng s yon qo'shuv 2 s asos formula kerak bo'ladi to'g'ri prizmaning yon sirtini qanday topar edik to'g'ri prizmaning yon sirti asosining perimetri bilan balandligining ko'paytmasiga teng bo'ladi ya'ni ushbu formula yordamida masalamizning javobini topar edik aytilgan qoidalarga doir keling birinchi masalani yechimini ko'rib chiqamiz uchburchakli og'ma prizmaning yon qirralari orasidagi masofalar 7 santimetr 15 besh va 20 santimetr prizmaning eng katta yuzli yon yog'idan uning qarshisidagi yon qirrasigacha bo'lgan masofani toping bunda masala shartiga asosan quyidagilarni yozib olamiz va bizdan topish talab etilmoqdaki BD masofaning uzunligi buni topish uchun biz masalaning yechimida yarim perimetr hamda esladingizmi ha geron formulasidan foydalanamiz avval yarim perimetrni hisob kitobini qilib olaylik ya'ni har bir qiymatlarni bir biriga qo'shib uni ikkiga bo'lib chiqsak javobimiz 21 birga teng ana endi geron formulasiga ge olib kelib qo'yamiz yigirma birni har bir tomonidan ayirgan holatda bir biriga ko'paytirib chiqqanimizda javobimiz bizda yuza qirq ikkiga tengligini ko'rishimiz mumkin ikkinchi tomondan abc uchburchakning yuzini ya'ni ushbu rasmdagi abc uchburchakning yuzini tomon bilan u tomonga tushayotgan balandlikning ko'paytmasini yarmiga tengligini bilamiz ushbu tenglikdan bd ni topib olsak tengligimiz bd d teng ikki s taqsim a s ko'rinishiga ega bo'ladi qiymatlarni o'rniga qo'yadigan bo'lsak javobimiz to'rt butun o'nda ikkini javob sifatida beradi keyingi tushunchalarni o'rganishda davom etamiz asoslari parallelogramdan iborat bo'lgan prizma parallelepiped deb ataladi parallelpipedlar ham xuddi prizmalarga o'xshab to'g'ri parallelpiped hamda og'ma parallelpiped deb ataladi o'n ikkita qirralari ya'ni har bir qirralarida to'rttadan kesmalar mavjud oltita yoqlari bu yoqlar bir biriga nisbatan qarama qarshi holatda joylashgan bo'lib ular o'zaro parallel hamda bir biriga tengdir shuningdek to'rtta diagonali har bir diagonal kesish nuqtasida teng ikkiga bo'linadi va diagonallar kesish nuqtasida parallelpipedning simmetriya markazi hosil bo'ladi bu tushunchalar bilan biz yil boshida yil davomida tanishib borganmiz yodingizga tushayotgan bo'lishi mumkin asoslari to'g'ri to'rtburchakdan iborat to'g'ri parallelpiped to'g'ri burchakli parallelpiped deb ataladi to'g'ri burchakli parallepipedning bitta uchidan chiquvchi uchta qirrasi ya'ni a b C ning uzunliklari o'lchamlari deyiladi bunda biz paralepipedning diagonalini topish uchun uchta o'lchamning kvadratini bir biriga qo'shib chiqishimiz kerak to'g'ri burchakli paralepipedning hajmini topish uchun uning uchta o'lchamini bir biriga ko'paytirish lozim shuningdek to'g'ri burchakli paraleipedni asosining yuzi bilan balandligini ko'paytmasi yordamida ham hisob kitob qilish mumkin navbatdagi masalani ko'raylik to'g'ri burchakli parallepiped asosining tomonlari yetti santimetr va yigirma to'rt santimetr parallelpipedning balandligi sakkiz santimetrga teng diagonal kesimning yuzini toping ya'ni diagonal kesimimiz chizmada a 1 a s s dan iboratdir bunda birinchi navbatda parallel pipetning asosiga e'tibor beramiz asosida pifagor teoremasini qo'llaymiz ya'ni a sni topib olish uchun AB kvadrat plus b kvadrat yig'indini hisoblab so'ng ildiz olsak natijamiz 25 ga tengligini ko'rishimiz mumkin ana endi diagonal kesim yuzini hisoblash uchun biz balandlikni avval hisoblagan a asning qiymatiga ko'paytirib olamiz natijada 8 ni 25 ga ko'paytmasi javob bizda 200 sm kvadratga teng bo'ladi navbatdagi tushunchalar o'lchamlari teng bo'lgan to'g'ri burchakli parallepiped bu kub deyiladi kub shakli ushbu ko'rinishda tasvirlanishini siz quyi sinflardan bilasiz kubning tomonlari bir xil o'zgaruvchi ya'ni bir xil harf bilan belgilanadi kubning har bir yog'i kvadrat shaklidan iboratdir siz ushbu formulalarni kubga doir masalalarni yechishda albatta uchratasiz masalan kvadratning yuzi ya'ni aytib o'tdikki kubning har bir yog'ida kvadratdan iboratdir kvadratning yuzi esa a kvadratga teng kubning yon sirti yuzi esa 4 a kvadratga teng kubning to'la sirti esa 6 a kvadratga teng bular esa uning diagonallarini topish uchun berilgan formulalardir v teng a kub bu nimaning formulasi albatta bu kubning hajm formulasidir keling kubga doir ham bitta masalani yechimini ko'rib chiqamiz kubning barcha qirralari yig'indisi 48 ga teng kub to'la sirtining yuzini toping agar kubning tomonini a bilan belgilab olsak aytib o'tdikki kubning qirralari soni 12 ga teng shu bois 12 a teng qirq tenglik hosil bo'ldi bunda bitta aning qiymati 4 ga teng bo'lib kubning to'la sirti yuzi 6 a kvadratga teng qiymatni o'rniga qo'yadigan bo'lsak 4 ning kvadrati 16, 16, 16 ni 6 ga ko'paytirsak 96 javobni beradi navbatdagi masala to'g'ri parallel pipet asosining tomonlari a va b ga teng bo'lib ular o'zaro 30 gradusli burchak tashkil qiladi agar parallel pipetning yon sirti s ga teng bo'lsa uning hajmini toping deb savol qo'yilmoqda ko'rib turibsizki ushbu chizmadan belgilab olishimiz kerak bo'ladiki parallel pipetning balandligini h bilan belgilab olamiz shartga ko'ra paralpipedning yuzi 2 a qo'shuv ikki b qavs ichida ko'paytiruv hashga teng ushbu tenglikdan hashni topib oladigan bo'lsak s taqsim ikki ko'paytiruv ya'ni umumiy ko'paytiruvchini qavsdan tashqariga chiqaramiz ikki ko'paytiruv a plyus b qavs ichida natijada yuza teng bo'ladiki parallegram yuzini eslang ya'ni parallepiped asosi parallelogram shaklidan iborat parallelogram yuzi esa s teng a b ko'paytiruv sinus o'ttiz gradusga sinus o'ttiz gradusda qiymat necha edi ha bir taqsim ikki shuning uchun javobimiz AB b taqsim ikkiga teng bo'ldi ana endi hajm formulasini eslaymiz yuqorida ta'rif keltirdik ya'ni yuzani balandlikka ko'paytmasi hajmga tengdir bizda yuza AB b taqsim ikkiga teng bo'ldi balandlik esa s taqsim ikki ko'paytiruv a plus b ga teng bo'ldi suratni suratga mahrajni mahrajga ko'paytirsak hajmi AB b s taqsim to'rt ko'paytiruv qavs ichida a plus b ga teng bo'ldi javobimiz ushbu ko'rinishda olindi aziz o'quvchilar biz imkon qadar parale prizma kub shakllari to'g'risidagi ma'lumotlarni eski olishga harakat qildik aslini olganda ular haqidagi ma'lumotlar juda ham ko'p qolgan ma'lumotlarni o'zingiz turli xil manbalardan qidirishingizga to'g'ri keladi uyga vazifa sifatida esa sizga darslikning 177 sahifasida berilgan testning 13-14-15-19 va 22 ikkinchi topshiriqlarni yechish beriladi ularni yechishga harakat qiling va natijalarni keyingi darslarimizda tekshirib olishga imkoniga ega bo'lasiz bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi doimo sog'omon bo'ling darslarimizni kuzatishda charchamang